Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni chiroyli videoroligimda ko'rib turganimdan g'oyat xursandman. Bugungi videoroligimiz albatta Quvani mol bozoridan, qo'y bozoridan bo'ladi. Ko'pchilik aytasiz, marhamatga boring, Quvaga boring deysiz. Bugun shanba bo'lib yaxshi bo'ldi. Hali Quvalilarni ham ko'nglini xursand qilib ko'tarib qo'ydik. 2022 yil tugayapti, mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar. 2022 yilda ushalmagan orzular 2023 yilda ushalib qolishini albatta Xudoyimdan so'rab qolamiz. Hammalaringizni yangi yillar bilan tabriklayman. Endi 2023 yilda nima desam bo'ladi? Ota-onamiz bilan maqsad o'zi bitta, hojiga borish, shu ham ota-onamiz bilan billa umra safariga. Xudo xolasa nima deymiz? Like ko'proq bosamiz. Endi sizlar bilan bir yildan keyin ko'rishamiz, Xudo xolasa. Telefon orqasida. I bizda nima desa bo'ladi? Maqsad bitta, manzilga borib faqat qadalishimiz kerak. Yo'lda oro berishga bizi vaqtimiz yo'q. Chunki bizi oldimizda ko'p narsalar kutib turibdi. Biz otilgan o'qimizda chunki manzilga borib sanchilishimiz kerak. Shuncha yo'lda oro berishga vaqtimiz yo'q. Qani ketdik birgalashib ko'ramiz bugun. Juda ham chiroyli bo'ldi. Hech qasi molni qo'yib yuborganim yo'q. Har birittasini olib chiqdim. Qo'ylarni ham. O'zingizlar ko'rasizlar, baho berasiz. Mana esdan chiqmasin. Birgalashib hammalarga yana bir bor yangi yil muborak bo'lsin. 2023 yil baxt, omad dasturxoningizlarga to'kin, sochin barakali yopib kelsin. Zo'r bo'ldi video. Qani ketdik, birgalashib ko'ramiz endi. Tankani ham ko'rishinglar mumkin. Hali soat 10 bo'lgan yo'q, ertalabki 10 bo'lgan yo'q. Ko'rdingiz, bozor tugab bo'ldi. Mash bozorda ham, boshqa bozorlarda ham nima desam bo'ladi. Soat 2 kerak bo'lsa 11, 12, 1 gacha hamma bozor bo'layapti. Mana stankalar ham bo'sh. Faqat like ko'proq bosamiz. Bugun quvvalilar uchun zo'r bo'ldi. Like ko'proq bossanglar biz xursand bo'lamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysanglar biz ham xursand bo'lamiz. Bugun Quvani bozoridamiz. Mana bozorni ko'pchilik bilgan, ko'pchilik bilmagan. Birinchisi o'zimizdikilardan. Buni qunaydimi va? Qunaydi. Ko'paysa nechinchisi? Uchinchisi. Uchinchisi rasa sut beradigan paytiga bir uchinchisi bo'lsa. Ha, 7 ta, 8 ta sut beradi. Aha. Necha kunlik bo'ldi bolaga? 10 kunlik. 10 kunlik bo'ldi. Hozir orqalardan ham ko'rsataman. Bu yerda bitta emas, 2 ta. Olasiz unisi, olasiz bunisi. Buni kichik. Buni ham qunaydi. Bu ham qunaydi. Uchinchisi. Buni ham necha kunlik bo'ldi? 12 kunlik bo'lib qoldi. Nechta sut beryapti? 5 ta, 6 ta beryapti. Mana orqalardan ko'rsataman, kengroq qilib, uzoqroq ko'rsatishni boshladik. Hozir so'rab ko'ramiz. Ularni telefon nomerlarini so'raymiz. Xaridori kelib qoldimi, tanishi kelib qoldimi, hozir ko'ramiz. Uni yetalab ham ko'rsatib beryapti. Ayoqlari istiqyotdi, yo'q, eshak qormi, tumalab qormi, ot qormi. Buni qancha bo'g'a aytyapsiz endi? Ha. Orzonov yapti. 9 mana, kami bor. Yangi yilga yangaksi o'tib ketdi. Nargimizchi. 10 deyapti. Kimni ham kami bor. 10 deyapti-ku, uni ham kami bor. Telefon nomerini albatta qo'yamiz. 90 li. 632. 632. 7377. 7377 deshik mash qo'yadi. Mana chiqib yursatdik. Xohlasiz bo'lsa, bularda har doim bo'ladi. Bolacha sinov vositasi, sinov emas. Xunajin desiz, xunajinlardan. Bolacha xunajin emas. Xunajin bo'ladi. Xunajin ko'paysin. Nechinchisi? Ikkinchisi. Ikkinchisi zuvachkasi og'zida. Rasa sut beradigan paytga keldi. Nechta sut beryapti? 10 ta sut beryapti. 9 taga olib. Ha, paqirga berayotgan 10 ta, 9 taga olasiz. Necha kunlik bo'ldi bolaga? Bolasi 1,5 haftalik bo'ldi. 1,5 haftalik. Hali kimdinglar ham uncha tushib quraman. Mana. Oyoqlari ham istiqon tuyaq. Otxoril, hech qanaqa damlangan yo'q. Bolasi emib yurib, zuvachkasi og'zida isboti bilan. Buni endi bozor hali uncha odam kelgan. Qancha qildi birata? 11 qildi. Ha, 11 qildi bermadi. Ha, bozor mana 14 narx aytayapti-ku. 11 qildi. Chunki endi bilishyapti, bugun shanba, o'zingizlar bilasizlar, bu yerda har yakshanba kuni bo'lasiz. Shuning hisobiga odamlar juda kamroq. Telefon nomerini qo'yamizmi? 88 li. 88 li. 415. 415. 1311. 1311. Eshik qayerda? Qo'sh kechiydi. Mash Quvanimi? Ha. Mash Quvani. Mana Quvan, bolachasi. Hech qanaqa damlangan yo'q, deyman. Qursuqbek. Bolachasi xunajin emas. Xunajin. Xunajin ko'paysin. Nechinchisi? Birinchisi. Birinchisi enasi ham hali xunajin. Xunajin. Birinchi tug'ishda enasi. Ha, shunda nechta sut beryapti? 6 litr sut beryapti. Paqirga berayotgan 6 so'skalari katta-katta uzun ekan, mazza qilib sog'aydigan, qo'l tolmaydigandan ekan-da. Necha oylik bo'lgan bolaga? Bola 1,5 yoshda. 1,5 oylik.
qancha qildi bozor? 8 million 200 ming. 8 million 200 ming qildi, bermadingiz? Yo'q. Qancha bo'lib aytyapsiz endi siz? Men o'zim 10 million deyman. Mana 10 million deyapti-ku. Ko'rishinglar aka. Bugun hoziroq kirgan. Mana hamma yo'q joyda ekan. Gap bo'lishi kerak emas. Bolasiz xonajim? Bolasiz xonajim. Nechinchisi? Bolasi 3-chi bolasi. 3-chi bolasi yaqinroq odamangan sabab bu yerda savdo bo'lyapti. Shuning uchun 3-chi bolasi necha kunlik bo'lgan bolaga? Bolali 10 kunlik o'shdi. 10 kunlik. Nechta sut beryapti? 12 litr sut bor. 12 litr. Buni bulardan oldin qancha qildi bolalar? Bular savdo qilyapti hozir. U 11 million 200 ming bo'ldi bundan. Ha, 11 million. Berganinglar qancha bo'lib aytasiz? Demak, bu 13 million bo'lib aytdi. 13 ga. Bu ham mana shu ham akamizdan ekan. Qarada savdo bo'layotgan. Ularni yo'ldan qo'ymadik. Ana bolasiz. Bolasiz xonasi nomi? Xonajon ko'paysin. Sizga nechinchisi bu? Ikkinchisi. Ikkinchisi. Necha kilo bo'lgan? Bir qatdan. 10 litr suti bor. Zvachka sog'zida gapsiz bo'lsin bilan. Nechinchisi? Ikkinchisi. Ikkinchisi rasa sut beradigan. Payt kelibdimi so'z kelar. Chap o'n tanlamaydi. Farqi yo'q. O'zim sog'ib beray, ana. O'n qaray. Mana shu meni qo'lim. Yo'q, bo'ldi. O'rtalarda. Eng qizig'i o'n qaray. Ayol kishi, erkak kishi farqi o'n qaray. O'ltaysa bo'ldi, ya. Sog'lovlik. Nechta sut beryapti bizdagi bu? 10 litr. Telefon nomerini qo'yibman o'zimizda hakalardan. Xolasiz, bolasiz, xunajin desiz, xunaja. Novos desiz, novoslaridan bor, kelasiz, ko'rasiz, qaysi biri yo'qsi. Agar ko'proq mahsulot olmoqchiman desiz, 15-20 ta beradiganlari ham bor. Qora bola bolalar novoslaridan. Ana bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deganlar uchun. Duo qo'ysanglar bo'ldi. Bizniki nomerda aytingdi. 91. 91. 157. 147. 41-49. Moliyam zalatoy, nomer ham o'zlari ham zalatoy mana. Eshik qo'yadi? Mash qo'yadi mana. Ular dimlangi, bolasiz. Qancha sut kerak bo'lsa, qancha mahsulot kerak bo'lsa, yeb olyapti. Mana yenalar mana qilib ishirib chiqqan yo'q. Mana degandek bo'lyapti, jonli. Xunajimiki nomi? Xunajimcha. Xunajim. Nechinchisi degan? 3-chi. Qancha bo'ldi bu? 11 million 200 ming. Ha. Xunajimcha 3-chisi 11 million 200 mingga sotilib ketibdi. Mana shu sotilibdi hozir. Mana egasidan so'radim, olib qo'ysak bo'ladimi desam, bemalol olib qo'yavering degani uchun oldim. Endi egasi nariyoqda gaplashib turibdi, gaplashib turibdi. Nechta sutga olganini bilmadim. Mana sizlar uchun. Mana shu yerda quvada nechta sigir bo'lsa, hammasini olib chiqyapti. Birorta qo'y gizdirmayman. O'zingizlar ham hayron bo'lasizlar, shanba kuni bozor kuni bo'lasiz-da deysizlar. Sizlar uchun yangi yilda ham tinmayapti. Sizlar biz uchun like bosinglar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lasizlar. Bolachas xunajin nomi? Xunajin, ko'paysin. Nechinchisi? Ikkinchisi. Nechta sut beryapti? 15 million. 15 million sement qaray. Nechta sut beryapti oxirgi? Oxirgi. Beriga ekan 6 litr. Qancha qildi bozor aka? 8 million. 8 million qildi, bermadingiz. Yo'q. Qancha bo'lsa aytasiz endi siz? 10 deyilyapti. Kami bor-a albatta 10. Telefon nomerini qo'yamizmi? Qo'yamiz. Bolachani qarang, umuman xudo xolasa pulni to'laydi mu qarang. Gazli narsaga ayting. 91 lik. 327. 74 87. 74 87 eshik qayerda? Eshik qalin. Mashhur edi. Bo'ladi, mashhur edi. Kim bu qarab turgan? Hamma masjiddan molni ko'rsatib beraman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta sigir bo'lsa 9 ovni ham oldim. 9 hammasini qolmadi sigir. Endi xunajon bozor, Novos bozoriga o'tamiz. Ko'rishinglar mumkin mana. Qo'ldangiz bir yerda to'lib yotasiz molga. 1-2 ming ga. Bering, bor baraka. Novoschamiz savdo bo'lyapti. 43. Qarabichga bermadi mana hozir savdosi bo'layapti turdi 43 qilishtirasan mana shuni ovozchamizga bermadi lekin zo'r narsa edi chiqmaysizlar bemalol turibdi 43ga bermadi rosa savdo bo'ldi zo'r narsa edi ekan aya qo'llari uzun rosa yana sutiga to'ygan edi ekan shu islom akam olibdi 1 2 3 4 5 6 7 ta hammasi qirg'iz oqquloq oqtumshuqlarda islom aka qanchaga oldingiz endi Hammasini 51 millionga oldim. 51 millionga qo'yig'i, shuyug'i bo'lib, orqalari korobka, oyoqlari stikon tuyoqlar ekanda.
73'den bo'pti. 7 million 300 mingdan. To'qol variantlari ham bor. Hammasini nuqtada baylashib qo'ygan. Biz bozorga shular kirgan ekan, shular optimal oldida. Rasul Seydigan qayerga kelgan? O'zim ham olib qo'yaman deydi. Ana shu akamiz oldi. Kallasidan ham olaman hozir. O'tib oldi. Ko'rishinglar ekan. Zuvachka sog'izda ko'yish qaytarib turib bo'g'ilib qoldi. Bo'shatib qo'yish kerak ekan. Mana. Chiroylilar, go'zallar ekan. Bir yo'la bo'pti. Bo'lganga yarash, qo'yig'i, suyug'i bo'ladi. Tepa tarafdan ham olib qo'yaman. Endi puli bo'lsin deymiz Islom aka. Albatta zo'rlarini olibdi. Xudo xohlasa puliga pul qo'shilsin, barakali bo'lsin. Fermasi to'lib kelsa, molxonasi bo'lsa molxonasi, fermasi bo'lsa fermasi to'lib kelsin. Go'zallar. Mana 73'den bo'ladi. Lekin bu ham zo'r narsa edik. Hammasi o'sadigan ekan, oyoqlari istiqon tuyoq, baquvvat qarang, uzunmi? Rosa jaydallar. 7tasi. Endi o'zingizlar tushmasa, manchadan bo'ldi deb aytdi akamiz. 72 qilyapti. Bermadi. 7200 ming qilyapti-ku, bermadi. Qancha bo'yaptingiz endi? 8 kami bor deyapman. 8 kami bor ekan. Qani baqbaqlarini ham oldigacha kelgan ekan, osilgan. Vabshe dahshat degan gap bo'lishi mumkin emas ayollar. Mana orqalari ham pashka bo'lib, karobka bo'lib turibdi. Chiroyli narsa ekan. O'z qancha narx aytdingiz? 8. 8 kami bor, ozmi? Kami bor. Qancha qildi bozor? 5 million 700 ming qildi, bermaymiz. 57 qilyotgan bermaymiz. Qancha bo'yaptingiz endi siz? 6.5 deyapmiz. Kami bor. Zuvachka sog'zida 6.5 kami bor. Ko'rishinglar, mana bu tarafdan olaman endi. O'ta ham chiroyli bo'pti. Zo'rma. Zuvachka sog'lida ozi deganda eng qizig'i. Shartni bilan yangilaymizmi? Qanchaga bermadingiz? 9 millionga bermadik. 9 millionga bermadi. 9 millionga. 9 millionga o'qaring. Zo'rma. Yebichlar vabshe go'zal. Agar telefon nomerini bersa qo'yamiz. Qancha bo'y aytyapsiz endi siz? 10 beringlar deyapman. 10 bugungi bozora. Yangi yilga aksiya. Yangi aksiya dedi-yu, yangi yilga. Telefon nomerini berasizmi, qo'yib qo'yamiz. Ko'pchilik so'raydi, mana shunaqa narsa. Ayting. 90 82 91 282 92 62. 92 62. Nomeri ham zalatoy, o'zi ham novosi ham zo'r, gazli narsa. Tumaloq qorin, eshak qorin emas. Oyoqlarga baho beringlar. Istikon tuyo, oyoqlar lapatkaga o'xshab yotgan yo, katta katta. Necha yashar? Bir yashardan o'tib qoldi. Ha, bir yashardan o'tdi. Rasa tashlaydigan paytga kelibdi. O'zimizgimi, qirg'izmi? O'zimizni jaydari mesniylar. Mana hamma yo'g'idan oldim. Sraz aloqaga chiqamiz. Mana Orzon aytdi, zo'r narx aytdi. Sizlar uchun yoqadigan, odamni qochirmaydigan narx. Yo'lda qilib o'tib beramiz. Yana ham o'tishib berardik-a, yo'lida qilib. Shu ukamizniki. Endi navbatdagi novosimizga o'tdik. Qancha bordi, aka? Bu narxi. 9.5 kami bor. 86 qilishdi. Mana 9.5 zo'r narx aytdi bu ham. Chiroyli qilib aytdi, molga yarasha. Mol to'laydigan, oyoqlari istiqon tuyoq. Vabshe go'zal. Gap bo'lishi mumkin emas. Gazli narsa. Qancha narx aytdingiz? 9.5 kami bor. 8 million 600 ming qutib bermadi. Shu akamizga o'zimni ham olib qo'yavering degancha oldim. Buni qarang, shtop zo'r narsa edi-ganda. Bitta sherigini sotdim. Mashina sher. Aha. 8 million 900 mingga ikkita sherigini berib yubordi. Ha, marhamatlilar olibdi. Biz Quvani bozoridamiz. Marhamatda ertaga bozor bo'ladi. Nomerni aytib qo'ying aka. Aytasizmi nomerni? Mana, ayting. Ayting. 90. 90. 405. 405. 0450. 0450. 33lik ham bor. 33lik ham bor. 406. 33lik 406. 0450. 0450. Eshik qayerda? Mana shu Quvani mana shu. Bo'l, Quvada ekan, yana sheriklari bor ekan. Xolasini mana manchaga sotdim deb aytdi. Ikkitasi, mana shu bittasi qopdi. Sraz aloqaga chiqasiz. Dem. Mana siz ham sog' bo'ling, bozoringizni bersin akamiz. Yangi yil bilan tabriklab qo'ydi. Siz ham sog' bo'ling. Uchi qanchaga bordi? Ha, 63 ga sotilib ketdi. Mana sotilganida realni 63 ga 6 million 300 ming. Ko'rishinglar ekan, yerda pullarni sanashib beryapti, o'zini olmaymiz.
zor bu. Ülkemizden ekip ortadan acaba ona şuna ovası koyun. Ülkemizden de satılık etti de yaptı. Bu böyle yardım ingene malumat bir yaptırdı. Satılık etti de. Bu niye görsenemiz diyor. Zor bu. Kullu bu seneyiz. Bu neden bereket olsun. Bu niye ayakladı. Stikamat bakuvat zor edik. Hürmetli abunatçılar, iki oyunu özümüzü abunatçı ekemiz sattı. Bunisi ditekiskin rak, bunisi kattı rak. Görüşülen ki hazır. Bir yaşar bu gemi? Bir yaşar bu gemi. Kaç bu oldu? 11 milyon 200 bin. 11 milyon 200 bin. Zor bu hafı. İki oyu. Bittesimiz, iki tes. Kut düşün bile. Arkamçılarını yetişi yaptı. Açık yetişi yaptı. Yani 11 milyon 200 bin. İki de. Yani iki oyunu yap. Noktalarını hem geçip, açık yeti yaptı. Bunu bulsun diyemiz. Ap çıkışı biraz dedi. Bu ap çıkışı. Polvona gen. Küçüğün arsiyken de bu kadar.